Yo, hammaga salom obunachilar, sizlar bilan Top Holy Shab va bugungi videomizda biz Top Holy Shab jamoasi salomlashib tashlaylar. Hamma hammaga salom. Hammaga salom, men Reder. Yangi kanalimda Craft Boys yonimdagi yordamchim Craft Boysa. Ishqilib, bu modni yana men yuklaganman har doimgidek. O'zi Ha, bitta sen yuklaysan. Ishqilib, mana to'p qo'li narsalar Ha, sindiryapti. o'yindan Biz to'p qo'l ikkalamiz I am musulmon deb kiygan kiyimimizni qaranglar. Bitta men do'ppi kiyganman, bo'ldi. Ular hamma narsani kiyib tashlashdi o'zidan o'zi. Endi shu mod tortganingni bir One Block endi topish qiyin bo'lgan bo'lsa ham mayli edi. Shuni ham tortganingni aytib minnat qo'rqib ketding ya. Endi bolalar, Bu men sohada hozir to'xta, qaranglar. to'xta, to'xta. Bir kishi gapirsin. Tushib ketdim. Qaranglar, bolalar. Bu sohada bunaqa qilyapmiz. Men quruvchi rolini o'ynayapman. To'p qo'li narsa madalla qiladi. Qilib, Sindiraman. boshqalar ham madalla qiladi. Men bazani kattalashtirman. Men quruvchiman. Ha, Ya'ni ya'ni uchun Bog' va daraxtlarni ekish meni vazifam va uyni. Uy qurish meni vazifam. Lekin sindirib narsa sindirib turish hammani vazifasi. Ha, Ha, shunday. Qisqa qilib aytganda, men bularni kerakli bo'lgan, o'zlari kerak bo'lgan materiallar bilan ta'minlab turaman. Zona ishlari bilan, ya'ni mana shu One Block zonasi ishlari bilan qahramon shug'ullanadi. Men yo'q. Bunaqa uy haqida, короче, quruvchilik ishlari bo'yicha Reda, ya'ni Muhammadjon shug'ullanadi. Craft Boys degani. Meni kanalimga obuna bo'linglar. Obuna Obuna bo'lib qo'yinglar. bo'linglar, biz ikkalamiz. Men postlarimga tashlab qo'yaman uni kanalining ссылка sini. Bari hamma musulmon. Hamma to'ppi kiygan. Shuning uchun men bazani kattalashtirish uchun To'p qo'li qani ketdik. omadsizlikka uchradi va yiqilib tushdi. Ha, hozir kameraga olayotgan shu men. Top Holy Shab jamoasining asoschilaridan biri Shavkat boyman. Shuning uchun men kattalashtiryapman. Loy bormi, Shavkat? Shu Loymi? Hozir to'xta, yasab olay kerakli narsamni o'zimga. Do'stlar, qaranglar. Mana shu to'pqo'lini kanalini tug'ilgan kunigacha bir qag'ib bersanglar, men sizlarga kim obuna bosgan bo'lsa, ana shunga yarimta obuna qaytaraman. Ya'ni ikkita obuna bo'ladi. Bitta Ha, o'zi ikkita. bosgani va yana Yo'q. bitta obuna bosgani. Общий To'rtta ikkita bo'ldi. akkauntda sizlarga qaytaraman. To'rtta To'rtta akkaunt. akkauntda. Borana men ham uchta akkauntimdan qaytaraman. Yoki Instagram akkauntlarini bersanglar, o'zim Instagramda tashlab qo'yaman. Mana ana Craft Boy saniki ham bor. Shuning uchun Obuna nima bo'linglar. qilamiz? Obuna Ha. bo'linglar. Ana shu tug'ilgan kunigacha nima qilib beringlar? Bir qag'ib beringlar. Loy yo'q ekan. Bunaqada Muhojir senda bormi? Ha, bo'lsa beraman, qarachi. Menga qara, o'ldirmang. Так, yomg'ir ham muncha yomon yog'yapti. Bunda kravat, bir-birlaringni urmanglar. Sen o'lding. Nima urdim? Ha. Muhammadjon, Ha, menda loy bor edi, menimcha, ha, bo'lish kerak. Nima bo'ldi keyin? Nima bo'ldi keyin deyman. Так, mana shu yerda hozir. Ha, bor, bor. Tashlab. Endi bolalar menda ha, yo'q. bo'ldi, oldim. Так, menda лопатка olib oldim. Qahramon, sen kovlayotgan bo'lsang, men Men лопатка, лопат, haram narsalarni kilka, yo'q qildim. лопатка, топор. Cho'chqani o'ldirib to'g'ri qilding, to'g'ri, to'g'ri. Juda ham to'g'ri. Do'stlar, tepadan chaqmoq urib turibdi-da ayrimlarni. Ha, masalan, to'p qo'lini ham urdi, ha, mana buni ham urdi. Shunga men tepaga anavi yasayman, nima edi? Tom, Tom, ha. Krisha. Men boya aytgandim videodan oldin. Ha, bu bizni o'ylab aytuvdi-da bu. Marta aytdim. Videoga ovozi tushyaptimi deyman hamda shu bunaqa chaqmoq urgandi, menimcha. Ha, iyi. Endi gapirganimizda-da baribir. Ha, qo'yasan ekan-ku. Vassalom. Men unaqada To'p qo'li menga qara, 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 qara. Iloji bo'lsa bittamiz gapiraylik. Yo, ko'rdim, ko'rdim. Ko'rasizlarmi? Joy videoga olib turish kerak. Oppa, oppa. Oh, Oy, I am Steve. chaqmoq qo'yapti. Muhammadjon, loy bilan hech bo'lmasam qil. Ha, menga loy ber axir, loy ber. Hozir Loy ber. tashlayman. Tashladim, oldingmi? Ha, oldi. Ha, ha. Sen qayerdan ko'ryapsan? Ha, oldin tursan-ku, endi men ham qo'shilishib aytaman, men ham gapirib turishim kerak-ku. Oldida turgan bo'lsam olaveraman. Tushib ketdim. Endi gapingga Men ham qo'shilib ham tushib ketdim. ayb qilaymi men? Picha Meni omadsiz. urma, cho'chqani. Qara, mana shu yerga belgi qo'yaman, qaranglar. Hop. Shu yerda лопатка bilan tekislab qo'yaman. Keyin ana shu yerda hamma qilaveramiz. Ana shu yerda Sigani o'ldi. Men seni Blok. O'ldi. O'ldi. Ha. Sigani o'ldi. O'ldirgisi kelmayotganida, mag'lasa endi. Keyin bu gapirsin, bitta biz gapiraylik deyapman bolalar. Gapir, Muhammadjon. Ye, ana dahshat bilan chiqadi. Ana, ana, ana. Men seni olamga. Ha, ha, o'shancha qilganimni ko'rdingiz. Deb Muhammadjon ichida aytyapti. Qani mollarim? Tushib ketdi. Ye, ifloslar. Unaqa bir-birimizni uravermaylik, ertak hozir meni o'tdi. Chaqmoq edi ikkinchisida. Mana o'tirmaylik. O'shancha qilganimiz suv ob hayot. Olinglar, olinglar. Sandiqdagi narsani olinglar, olinglar. Nima ekan? Olib qolinglar. Olinglar, olinglar. Muhoja sen olaver, men o'zim ishni qilaman. Demak, shunday qilib, так, men nima qilayotgandim? Men Qam sani kimga loy sindirdim. kerak ey? Ha, loy Menga berdim as, loy. yo berdim-ku boya senga. Ha, berding. Muhojajon loy tayyorlabdi. Ha, ha. Ha, juda ham ko'p yig'yapman. Ko'proq loy chiqaribdi lekin. Bolalar hozir men Minecraft'im sal e'tibor qilmanglar. Ha. Sal au. Ha, bitta joyga borib kelsin, topib qoling. Ota Ha, onasi bo'l, ham bo'l, qoldi. bo'l, bo'l, bo'l. Kel. Loy ber. Mana. Mana, mana hammasi o'z atiga to'rttagina loy tushdi. Shuni sal qazib yana berardim. Qazib beraverardi, uni menda ham mayli ortiqcha bor ekan. Ha. Ish qilib, ha, ko'la oldingmi? Ha, oldim. Qilyapman. Yo, ertalab qilish kerak-da. Mana Hop, ham baribir kravat yo'q-da, qo'ymayapti. chit bilan qilmasak bo'lmaydi. Buni tak adaragin tapinal. Buyog'ini bilmayman, o'yinga tushmay keling. Ha, endi Shavkat sen qilasanmi yo men qilaymi? Kiyimimni qaranglar, dahshat turibdi. Ha, yo, menga ber, menga ber, men o'zim qilaman, o'zim qilaveraman. Ketgan bor. Loy. Lekin O'zim bermayman. qilaman loyni. Qaranglar, Suyak tushdi. Rederni ishtoni qora, meniki ko'k. Sababi endi doktorlar asosan ko'k kiyadi-yu, o'shaning uchun-da endi Rederni o'zi. Men bitta do'ppi kiydim. Imiji, Reder. imiji, imiji. Reder bu Ko'chadasida doktordan ulug' nima edi? Ulug' suyak Ustoz, Zot. domla. Yo'q, doktordan ulug' zotman. men. Domla bo'ladi-da shu Domla, kasb. ha. Ha. Ota aytmasang kerak. Suyak tushdi. Ha, bildi. Loy. Yo, senga emas, menga tushdi. Bilaman, loy. Ko'p qaranglar. Muhojonga berib, menga loy kerak. Craft Nechta bo'ysani chiqadi? qaranglar. Nechta chiqadi? Bir blok unaqa suyakdan to'qsonmi? Ha? O, meni nechta o'g'it borligini bilasizlarmi? Qancha? Bir sakdan ham ko'p. 9da 3 ta ham suyak chiqsa, 9 ta. Menda 64 ta va 35 ta bor. Yana sen bersang 40 nechta bo'ladi? 27 ta o'g'it bo'ladi, keyin 44 ta o'g'it bo'ladi. Keyin yaxshi. Chit bo'lyapti. O'zidan o'zi. Yo'q, chit bo'ladi. Bag bo'lib qoldi, Bag bag. bo'lib qoldi. Topib oling, qayerga? E'tibor qilmaymiz. Qayoqqa deydi. Ana, meni ishoramni ko'ringlar. Yerda ko'lab qo'yganman. Shunisi bilan yaxshi-da, qaranglar. Da. Qayerdaligini Muhojon ham bilasizlar. uy qurdi. Men Topib oling. E'tibor qilmanglar, e'tibor qilmanglar. Gapiraveringlar. Ha, men To'polini tashqarini ota-onasi chaqiryapti. Nimadir gapi bor ekanmish. Muhoja ko'rdingmi tashqarini katta qilganimni? Ha, ha, men tepani qilyapman-ku, tepaga tomga chiqib. Endi bunaqasiga katta qilaymi? Endi sal keyinroq narvon qilaman. Yo'q, qilma, qilma, qilma. Yetadi. Hozir narvon qilaman. Avval mana Shavkat sen to'g'rilab ham olay. qo'yasanmi yo yo'qmi? Так, men nima aytganlaringni eshitmay To'polini qoldim. topolmaysanmi? Yo'q, yetma. Ha, Ya, aytmasin. ag'mas edi unda. Kechirlar. Nargisi. Sal arashib ketib qoldim-da, Orqangni bobga. dovdir, orqa. Qayerida? To'g'ringda. A, to'g'rimda. A. Loy ber, loy, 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 loy. Dov. Mana. Mana. Mana endi topdim endi. Mana Kallangga mash tarvuzga o'xshaydi. Nice. Nice deydi. Shu bilan endi biz Ya, lekin juda juda ham прикольный ketyapti. To'polini tarvuz kallasiga kallasi ishlamay qolyapti ba'zi bir paytlarda. Men quruvchilik bilan shug'ullanyapman. Bu loy qayerdaligini bilolmayapti blokda. Sandiq. Sandiq chiqqan bo'lsa, Demak, uy, mana Menga tasha, senga menga tasha. olam, olam Tasha. o'g'it. Tasha. A, keyin tashiyman. Nechta? Keldingmi? Voy. 35 ta. 35 ta так. Mana Tasha. hozir, hozir. Birinchi sandiqqa solib qo'yaylik. Hozir senda o'zi bordir. Keyin hali ularni ham nima deydi? Bug'doy mug'doylarni hali ekkaning ham yo'q. Basharangga yo'q. Bo'pti. Men orqasida qildim, endi bunaqasiga kattalashtiraman hozir. Da. Bir kun bolalar PvP qilamiz, qachondir. Yangi videoda PvP O, bo'ladi. sigir tushdi. Sigir. Qachondir jang qilamiz. Ishqilib, To'poli bilan men PvP. Kim yutadi deb o'ylaysan? Men hakamman. Komment ko'p. Ha. Men yutadigan bo'lsam, ko'k yurakcha, Ko'k yurakcha deganda laykmi? Endi Yo'q, ko'k Oddiy yurakcha kommentga. Ha, ha, ha. Cho'chqa tushdi. To'p qo'lli yutadigan bo'lsa, qizil yurakcha. Yo'q, qizil emas, sariq. Yo'q, yo'q, yo'q. Qizil yaxshi, qizil, a, mayli, sariq bo'lsa ham farqi yo'q. Mayli, menga ko'k bo'lsa bo'ldi. To'p qo'liga qanaqa rang qilsa Qizil qilib yuboringlar. Qizil rang bo'lsa bo'ldi-da endi. Так, nima uchun kiruvdim? Ha, Cho'chqa bolta mana bu yoqqa. o'ldirdim, 3 ta go'sht. U cho'chqa emas, to'ng'iz ekanda bo'lsa u. Ha, o'zi men o'ldirmoqchi edim, orqasida 2 soatdan beri yugurib. Ha, endi kim o'ldirgani uncha muhim emas. Mana, mana cho'chqani men o'ldirman. Yo'q. O'ldir. O'ldir qilsa uni samo ona zamin deb baqir. Ye, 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 ye. Ye, ye, ye. Ko'la qanaqa ishlar qilyapti? O, mana yana bitta bir bunaqa blok. O, ana yana bitta suyak bloki tushdi. Bu endi Mana nima, mana kulrang narsa tushaveryapti Muhammadjon oldimda ekan. Aytib, shag'al. Ha. Shag'al, shag'al emas. Yana loy chiqdi. E, ha, ba. Ye. Loy beshga yig'ibdi. Boraman. Bo'pti. Ya. Endi Vamlikdan loy chiqmasa uyat. Ha, o'z nomi bilan one blok-ku u. Ana, shuncha narsa qilibmiz. Kravat ol. Endi Bolalar, tepa qanday chiqibdi? Hozir men kravatni o'zim yasab tashlayman, yasab tashlayman, qarab turing. Qanday kravat? Bolalar, oxirida to'p qo'lli mana shuncha yasagan narsalarimizni обмен qiladi, обмен. Ya'ni to'laqonli ko'rsatib beraman. Qani, let it go. Let's Men go! sal kattalashtirdim. Muhammadjon chiqib ko'r. Bolalar, qaranglar, Ay, Minecraftdan ko'ra tashqari, Minecraftdan tashqari yoqtirgan o'yinlaring nima? Komment yozib qo'ying. Masalan, Contrami и так далее, и так далее. Yoki PUBG. Ash, PUBG deganlar yurakcha bossin, уровень ni yozib ketsin. Ana, ID'sini ham yozuvsin. Yo, shartmas. Mana men bilan Ko'rashasanmi? o'ynaydi. Mana men bilan o'ynaydi birgadir. Free Fire masalan. Free Fire ham farqi yo'q. U bo'yi bo'ladi. Lekin Minecraftda PvP bo'lsa chaqiraveringlar, bemalol. PvP Ja bo'lmasa deganda kompyuterda ham bu- o'ynayveramiz. Artefakt chaqirib qolsa. Ya, artefakting ham bittaman. Artefakt. Ha, oshirib yubordi. Ekan. To'g'ri, o'ziga ishonch bo'lgani yaxshi. Qo'y. Ya, artefakt yetolmasdan, lekin artefakt O, yana bitta qizil sigir tushdi, tirik qol. Bolalar, qaranglar, mana shu akkauntda 10 ka yoki undan ham ko'p qilib yuborsanglar, ishoninglar, yangi yangi akkaunt ochamizda u faqat horror bo'ladi. U men ochaman u akkaunt. Yo'q, to'p qo'li ochadi uni ham. E, men ochay. Ya, to'xtanglar. U faqat horror bo'lishi shart emas. Endi sizlar aytganda zombimi, horrormi, shunaqa. Faqat yo zombi apokalipsis yoki faqat Ekstremal horror. degan, Ha, ekstremal. Ekstremal. Faqat ana unaqa. Zombi, horror shunaqa Ha, faqat qo'rqinchliroq. Masalan, qo'rqinchliroq map horror. Aytinglar, qo'rqinchli bo'lsinmi yo qo'rqinchli? Bitta qo'y menga qarab turibdi. Qaramang Qaramang. Muhammadjonga. Mana. Sen oppoqsan, u o'g'il bola u. Gap topolmayapti. Men ham oq rangdaman endi. Ey, короче. Короче. Men ikkalangga ham rangingda emasman de. Tashqariga chiqib ko'ringlar, sal pal kattalash. Lekin rangi ham sal-pal tabiat xatosiga o'xshaydi. Yo'q, yo'q, mayli, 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 hazil qilyapmiz-ku. Kadr ortida Shavkatga shunaqa zarbalar tushyapti. Voy xudo, beringlar. Ketdi. Let's go, ko'chaga chiqib ko'raylikchi. Ha, mana men chiqdim. Marhamat. Craft bo'ysa нормальный narsalar qilgan, men tepaga anavi qilyapman. Mayli. Загородка mi? Загородка Ha, emas. загородка. Ha. Решётка Ha, o'zbekcha решетка qo'yapman. I am Steve. I am Steve. Yana bir marta qaytaraman. I am Uzbek. Onk, onk, Men. onk. Uzbekman. E, kim kichkina uni qo'yib oldi? Qo'ziqorinli sigirni. Ha. Mana yerda yugurib yuribdi. Yursin, o'zini o'zi Ya. o'ldirmasa kerak. Voy, men Ha, olgan men keldi. sen dadangni ham o'ldirganman, o'zingni ham o'ldirganman. Qarab tur. Quvlayman, itdek quvlayman, qani u? Eng Xullas. eng qizig'i sen dadangni go'shti bilan o'zi go'sht bilan seni o'ldiradi u. Ko'rdingmi? Men Mana. Men uni yo'q qilaman, qarab turinglar. Man seni o'zingni adangni go'shti bilan uryapman. Kim aytyapti? Kommentariyaga yozib Hozir ketinglar. ko'rdingmi? Kattaligini. To'p qo'li anime ko'rar ekan. Vau! Yo'q, bu Alfani videosi. А так anime yomon emas. Muhammadjon, o'zing ko'rmayotgandek qilma. Men Solo Leveling ko'raman. Uyat bo'ladi. O'zing ko'rasan-ku. Solo Leveling yomon emas. Uyalmaysan. Keyin ikkitasini ko'raman, jodugarlar jangi va Solo Ha, Leveling. o'zi, o'zi. Jodugarlar jangini faslini kutib keladi. Yaqinda chiqib qolar ekan yozdami. А так mutolaa degani ham chiqadi. Yaqinda qanaqa edi, u, qanaqa edi. Ishqilib Ekadorga kuchayib ketar ekan. Ha, o'z taxtalarim bor Aytib ekan meni. bermas. Qiziq qolmaydi-yu, aytib bersin. А так полный qismini mana aytib bersam ham bo'ladi o'zim bunday Nimaga qo'yayman uni men mayda YouTube kanalimga. Yo'q. Qo'yma, maslahat. Obuna qo'ying desanglar qo'yaman. Стоп, bolalar, hech kimda bir tosh yo'qmi? Boydan bir taxta yasayapmiz, tez sinyapti. Mana hozir Tosh taxta yasayapman. Tosh uchun upgrade bo'lishi kerak. Upgrade bo'lish uchun shunaqangi tez ko'plar sindirib tashlash kerak. 1000 ta narsa sindirish kerak. Biz hali, men 900 ta narsa sindirganman, hali 100 ta narsa sindirishim kerak ekan. Men nolta. Lekin top men Men 10 ta ekan. Men va'da berganmanki, uyni chiroyli qilish uchun va'da berganman. Tepa. Ey, ko'chani. Lekin sizlarga bitta gap, bolalar. Kattalashtirma. Bizni kravatlar pastda emas, tepada bo'ladi. Nimaga endi? Pastda yotgandan tepada yotgan yaxshi, chunki kimdir adashib blok sindirib qo'ysa, zombi yo creeper bo'lib qolsa, biz tepada uxlaymizku, pastda emas. Voy. Iyo. Texnologiya. Boya ko'pi ikki marta chiqdi. Ha, undan oldin video olyaptik, keyin creeper rasvo qildi, shunga yangi oldik. Creeper chiqaverdi, chiqaverdi. Короче, bu videoga juda ham ko'p mehnat ketdi, akalar. Shuning uchun like bilan obunani bostir. Daraxt o'stirding, bek o'stirdingda shu daraxtni. Men endi anavi qilolmayapman, kattalashtirolmayapman. Shundan ko'ra bog' qo'y, bog'. Yo'q, hali mencha daraxt o'stirmadim. Ha, endi o'stiraman. Ha, meni ana o'g'it ko'p-ku. Do'stlar, daraxtim ham o'sib ketdi, daraxtlarim. Hozir men dehqonchilik qilaman, urug'lar qo'yib. Ish qilibdi. Voy, tushib ketdim. Har xil navli daraxt ekyapti. Archa, oq nima, qarag'ay, shunaqalar hammasi bor. Jungli. Jungli yo'q, jungli yo'q deyo, jungli. Jungli bor. Tushdimi? Menga tushdi, men berdim. Ha, berdingmi? Hamma daraxtni nima? Craft bo'ysadan oldik. Craft bo'ysa. Singma boy. Qora, qora, Shu joyga bitta qora. qo'shiq qo'yib olish kerak. Qora ko'z o'z. Yo'q, qo'shiqda shart emas, men o'zim jonli ijro qilib beraman. Qani bitta aytib ber. Yo, yo, qo'yinglar, qo'yinglar. Jonlisidan Qistirmasalaring bo'lmaydi, qistirmasalaring. Mana, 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 mana. Mana. Ha, bo'ldi, maynamoshlik yig'ishtiringlar. Давай. To'p qo'lini qo'shiqlarni eshitib siqilib ketganman. Do'stim, siqilma. Ay, seni. Qancha sikadi? Ya, bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Sikadi. Ini qo'yishsa, ini e deb borma. Qahramon, sen qachongacha ingliz tilida dazmol degan so'zni ayron deysan, a? Iron degin. Endi hazillashdim. Iron deganingda men ana uni Iron iron deganingda men temirda Ha, ana temirni- misol keltiryapman. Ayron deganingda ichadigan. Hozir ingliz tilidan o'zbek degan so'zlarda bular hozir. Do'stlar, qaranglar. Ayron ichishni kim sog'indi? Men, Kommentga go. masalan, men. Komment go. Ana sog'ingan bo'lsanglar olov ichaman. Qani, let's go, let's go, let's Men go. birinchi marta Go, go, ayronni go. mana Muhammadjon bilan Rahmat. ichuvdik, qalampirlisini. Rosa yoqqan menga qalampirlisi. Birinchi marta ichib Tashlab ko'rganim berganingga bo'lganda. rahmat, loy. Arzimaydi, E, arzimaydi. suyak suyakni men qanday sindaman to? Ay, mana adashdim. Qahramon yo'q-da. aytyapti-da, qahramon. Bu dunyoda dard ko'rmadi. Bir kishi Mana gapiraylik. vau de, vau de. Bir kishi gapiraylik, bolalar. A, ana ko'la, ana mana craft bo'ysa hozirchalik chiqib ketdi, tezroq ana ishi bor ekan, hozir gapirolmay turadi. Hozir to'p qo'li обмен qilib beradi, обмен, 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 обмен. Ana aytdim-ku, kravatlarimiz tepada. Men uxlayman, bolalar. Turinglar, mana обмен. Xullas, shunday qilib Muhammadjon ko'p uchta daraxtlar, jumlasi yo'q ekan-ku, ularni ekdi hamda mana ular uy qurishdi. Uyda fakellarni qahramon olib keldi. Bilmayman qayerda olib keldi, lekin olib keldi. Voy, qayerqa tushib ketdim. Ha, mana shunaqa. Hammaga xayr, do'stlar. Keyingi videoga 100 ta 100 ta like like. 100 ta like bossanglar, bu safar endi Lucky One Block chiqaramiz. Yo'q, hammaga xayr, bolalar. 50 ta ham yetadi, endi qiynab yubormaymiz Xayr, sizlarni. bolalar, bo'pti, bolalar. Let's go. Let's Let's go, go, xayr. bolalar. Bo'pti. Пока.